bir boy kişi kambag'al odamga achigan taomlar to'ldirilgan idishni uzatdi. Kambag'al xursand bo'lib idishni uyga olib kirib ketdi. Idishni bo'shatarkan uni tozalab o'rniga chiroyli gullarni to'ldirdi va boyga uzatdi. Boy hayron qoldi. Kambag'aldan nima uchun bunday qilganini so'radi. Senga aynigan narsalarga to'la idish bersam, sen esa o'rniga gul to'ldirib chiqibsan. Faqir aytdi. Har bir inson qalbidagi narsasini beradi. Ibrat va xulosa. Qalbingiz doimo go'zallikka to'lsin. Ota o'zining 3ta o'g'lini chaqirib dedi. Mana bu 3ta bo'sh uyni biror narsa bilan to'ldirishingizni so'rayman. Birinchi to'ldirganga mukofot bor. Birinchi o'g'il xonani g'isht bilan to'ldirdi. Ikkinchisi yung bilan to'ldirdi. Uchinchilari akalari bo'shashini kutib o'tirdi da, ishlari tamom bo'lishidan bir oz oldin sham keltirib, xonani nurga to'ldirdi. Ibrat va xulosa. Ishni mashaqqat bilan emas, zakovat bilan qiling. Ona, o'g'il, kelin va ularning yosh go'daklarini olib do'kon aylanishdi. Ona bir uzukni yoqtirib, o'g'lidan olib berishini iltimos qildi. O'g'il o'z onasini jirkib berdi. Vaholanki, noshud o'g'il onasining oldida ayoliga qimmatbaho taqinchoqlar olib bergan edi. O'g'lini o'z onasiga jirkiganini ko'rgan kelinning jahli chiqdi. Uzoqdan ko'rganlar o'g'lidan ko'ra kelini mehribon ekan deb o'ylashdi. Aslida esa kelin eriga qarab, "Onangiz arazlab qolsa, bolamizga kim qaraydi?" dedi. Bir dona atirgul insonga hayotlik chog'ida bitta atirgul sovg'a qilish u olamdan o'tganidan keyin qabr atrofiga minglab atirgul ekishdan yaxshiroqdir. Ibrat va xulosa. Yaqinlarimizni vaqtida qadriga yetaylik. Qiymat. Yaraqlab turgan tilloning oldida yog'ochning hech qanday qiymati yo'q. Lekin suvda cho'kayotganingda yog'ochga osilasan. Tilloga parvo qilmaysan. Ibrat va xulosa. Har bir narsani o'ziga yarasha qiymati bo'ladi. Bu qiymat unga muhtoj bo'lganingda yanada yorqin ko'rinadi. Shunday ekan, borini qadrlab, shukrini ado etaylik. Asal sotuvchi sirka sotuvchiga qarab dedi. Nima uchun odamlar sendan sotib olmoqdalar? Mendan hech narsa xarid qilmayaptilar. Sirkachi javob berdi. Chunki men sirkani asal til bilan sotaman. Sen esa asalni sirka til bilan sotasan. Ibrat va xulosa. Ha, odamlar bilan shirin so'z ila muomala qilmoq kerak. Zero Qur'oni Karimda Alloh taolo odamlarga yaxshi gaplar ayting deya marhamat qilgan. Baqara surasi 83. oyat. Hadisi sharifda esa yaxshi so'z sadaqadir deyilgan. Yaqinlaringizdan shirin so'zingizni ayamang. Kimdan shikoyat qilmoqdasiz? Ota o'z oilasi uchun tarvuz sotib oldi. Uyga kelib, uni so'ygan edi, ichi oq, pishmagan chiqdi. Oila a'zolari g'azabnok bo'lishib, bir-birlariga qarab e'tiroz qila boshladilar. Gapga ota aralashib, "Shoshmanglar bolalarim, kimdan shikoyat qilmoqdasizlar? Sotuvchidanmi yoki xaridordanmi? Dehqondanmi yoki xoliqdan?" Sotuvchiga kelsak, u o'zining huzuridagi eng yaxshi narsalarni sotadi. Mahsuloti bozorning eng oldi moli bo'lishini istaydi. Xaridorga kelsak, u ham o'zi va ahliga eng yaxshi, eng chiroyli narsalarni sotib olishga harakat qiladi. Dehqonga kelsak, u ham hosilini eng yaxshi bo'lishini istaydi. Sizlarning xoliqdan shikoyatingiz qoldi. Unga taqvo qilingiz va taqsimiga rozi bo'lingiz. Shikoyat qilishdan ehtiyot bo'linglar. Ibrat va xulosa. Bolalar uchun eng katta maktab ota-ona hisoblanadi. Ularning tarbiyasiga e'tiborli bo'ling. Farzandlarda kamchilik ko'rsangiz, boshqalarni aybdor qilmang. Zero qush inida ko'rganini qiladi. Topib gapirish ham bir san'at. Umar roziyallohu anhu o't atrofidagi kishilarni ko'rib ularga, "Ey yorug'lik sohiblari," dedilar. "Ey nor," ya'ni "Ey o't egalari,"
demadilar. Chunki bu so'z bilan ularning dili vayron bo'lishidan qo'rqdilar. Ibrat va xulosa. Azizlar, bugungi kunda o'zimizni ahvolimiz ne kechishini bilmagan holda boshqalarni ey fosiq, ey munofiq, bu do'zaxiy va hokazo so'zlar ila haqorat qilmoqdamiz. Alloh taolo foyda qilsin, ko'proq savob topsin deb bergan ulug' ne'mat bo'lgan bu tilni arzon baholab qo'ymaylik. Ibrat. Bir bola otasidan so'radi. Haqiqiy erkak kim? Ota javob berdi. U farzandlarga mas'ul, ularning ishiga qayg'urib, rohatlarini o'ylab, tunlarini kun qiladigan kuchli shaxs. Bola, bo'lmasa onamdek kishi bo'lishni orzu qilaman, dedi. Ibrat va xulosa. Ota-ona avvalo o'z farzandlariga ibrat, namuna bo'lmog'i darkor. Unday bo'lmasa, ya'ni ota-ona farzandlariga qilayotgan nasihatlariga o'zi amal qilmas ekan, so'zlar eshituvchilar ongida teskari ma'noni ifoda etadi. Nasihat. Kelajakni o'ylab tashvishlanmang. Men xohlayman, siz xohlaysiz. Lekin Allohning xohlagani bo'ladi. Ibrat va xulosa. Allohga tavakkul qiling. Sodir bo'lajak har narsa uning izmidadir va Alloh hech qachon bandasiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Alloh mehribon va rahimli zotdir. Ibrat. Bir shaxs haqida uning ichki holatini qo'yib, shakli shamoyiliga ko'ra hukm chiqarmang. Qahvaga qarang. Ta'mi achchiq bo'lsa-da, ba'zilar uning ta'mini tatib ko'rib, unga majnundek oshiq bo'lib qoladilar. Ibrat va xulosa. Biror inson haqida uni yaqindan bilmay turib, xulosaga shoshilmang. Rizq. Bir kishi quduqqa tushib ketdi. Ovozini boricha baqirib, odamlarni yordamga chaqirdi. Uning ovozini eshitganlar yordam uchun to'plandilar. Quduqqa arqon tashlab, uni chiqarib oldilar. Bir odam kelib, bir kosa sut uzatdi. Sutni ichib o'ziga kelgach, odamlar undan quduqqa qanday tushib ketganini so'rashdi. U voqea tafsilotini aytib, quduq yoniga kelganda yana oyog'i sirpanib, quduqqa tushib vafot etdi. Ibrat va xulosa. Hech kim dunyodan rizqi tugamagunicha o'tmagay. Banda taxmin qiladi. Qadimda zolim podshohlardan biri duradgorni o'limga hukm qildi. Xabar yetib borgach, uni xotiri parishon bo'lib uyqusi qochdi. Ayoli aytdi: "Ey zavjim, uxlang. Rob yagonadir. Yo'l esa ko'p." Bu so'z uning qalbiga xotirjamlik soldi. Keyin uxlab qoldi. Ertalab eshik taqilladi. Duradgor ayoliga mahzun qarab qo'ydi. Qattiq xursinib, qaltirab eshikni ochdi. Eshik oldida ikki soqchi ma'yus turardi. "Tez bo'l. Podshoh olamdan o'tdi. Unga tobut yasashing kerak." Duradgor tabassum qilib ayoliga qaradi. Ayoli esa: "Men nima degan edim? Rob yagonadir. Yo'l ko'p." deya kecha aytgan so'zini yana takrorladi. Ibrat va xulosa. Banda taxmin qiladi. Alloh tadbir qiladi. Shikoyatlaringizni uning o'zigagina havola eting. Yon qo'shni, jon qo'shni. Abdulloh saxovatli, qalbi yumshoq kishi edi. Uni Ahmad ismli kambag'al qo'shnisi bor edi. Bir kuni Ahmad ko'p molga muhtoj bo'lib qoldi. Lekin unga ko'mak beradigan kishi topilmadi. Oxir-oqibat uyini sotishga qaror qildi. Xaridorlardan biri Ahmadga: "Qancha deyapsiz?" "1000 dinar." "1000? Atrofda bunday uylar 500 dinar turadi-ku. Narxini oshirib yubormadingizmi? Insof qiling," dedi. Shunda Ahmad: "To'g'ri aytasiz.
Lekin bu uyini qo'shnisi saxovatli, yaxshi inson. Ismi Abdulloh. Kasal bo'lsam ko'rgani chiqadi. Hol ahvol so'raydi. Xursand bo'lsam sevinadi, xafa bo'lsam hamdard bo'ladi. Shu hovlida yashatganimdan beri bir og'iz yomon gapini eshitmaganman. Xaridor Ahmadning gaplarini eshitgach, kimni Abdulloh kabi qo'shnisi bo'lsa, uyini sotmasligi kerak, dedi. Abdulloh qo'shnisi va xaridor o'rtasida bo'lib o'tgan gaplarni eshitib xafa bo'ldi. Chunki qo'shnisi pulga zarqib qolganini undan yashirgan edi. Abdulloh darhol Ahmadni oldiga borib, "Ey aziz qo'shnim, sizga qancha pul kerak? Bo'lsa, mana oling," deya bir xalta hamyonni chiqardi. "Uyingizni sotmang. Men sizga qo'shni bo'lib qolishni xohlayman." Bu voqea xalq orasida tarqalib, zarbul masalga aylandi. Voqea qahramoni bo'lgan mehribon qo'shni Abdulloh, mashhur Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhi edi. Ibrat va xulosa. Yoshi katta insonlar o'z farzandlariga shu kabi tarbiyaviy ahamiyatga ega ibratli voqealarni aytib, ularning murg'ak qalbida qo'ni qo'shnilarga nisbatan go'zal muomalanishi, go'zal muomalani shakllantirishi lozim. Zero bizning ham qilayotgan ishlarimiz kelgusi avlodga ibrat maktabi bo'lib qolsin. Allohga hamd ayting. Bir hakim mahzun holda o'tirgan kishi oldidan o'ta turib, unga quyidagilarni aytdi. "Hoy kishi, sendan uch narsa haqida so'rayman. Javob berasanmi?" Kishi, "Ha, mayli," dedi. Hakim savol berishni boshladi. "Bu borliqda Allohning iznisiz biror narsa bo'ladimi?" "Yo'q. Rizqing Alloh o'lchab berganidan oz bo'ladimi?" "Yo'q." "Ajaling Alloh taqdir qilgan kundan oldin kelishi mumkinmi?" "Yo'q." "Bo'lmasa nima uchun mahzun bo'lmoqdasan?" Bu gaplarni eshitib, uning yuziga tabassum yugurdi. Hakim gapida davom etdi. "Doimo Alloh taologa hamd ayt. Rizqlar taqsim qilingan. Ajallar belgilangan. Dunyo esa mahzun bo'lishga arzimas." Ibrat va xulosa. O'zingizni arzimas narsalar bilan qiynamang. Zero Alloh taolo o'ta rahimli va mehribon zotdir. Muborak sunnat. Etika fani mutaxassislaridan biri aytdi. "Fransuzlarning etika maktabidan yaxshigina xabardorman. Lekin meni Muhammad sallallohu alayhi va sallam etika maktabi o'ziga mahliyo qilgan. Undan ko'proq ta'sirlandim. Bizni ko'proq ajnabiylarni ayoliga nisbatan ko'rsatgan qo'shtirnoq ichidagi ehtiromi hayron qoldiradi. G'arbliklar maqtanadilar. Bizda er kishi o'z ayoli uchun mashina eshigini ochib beradi. Vaholanki ular nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam tarixda Xaybar g'azotida Safiya onamiz roziyallohu anha tuyaga oson chiqib olishlari uchun o'tirib, muborak tizzalarini tik qilib turganlarini bilmaydilar. Endi o'zingiz o'ylang. U zoti barakot g'azot paytida onalarimizga shunday ehtirom ko'rsatgan bo'lsalar, uylarida bo'lganlarida ehtirom va muomalalari qandoq bo'lgan ekanlar." Ibrat va xulosa. G'arbona g'arib bo'lgan soxta hurmat emas. Ilohiy ta'limotlarga asoslangan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning asl sunnatlari afzaldir. "Sen Allohni do'st tut." "Batahqiq, biz Davudga o'zimizdan fazil berdik. Ey tog'lar, u bilan birga tasbihni qaytar va qushlar ham," dedik. "Va unga temirni yumshoq qildik." Saba surasi 10. oyat. Alloh taolo Davud alayhissalomga temirni xamirdek yumshoq qilib bergan edi. U kishi temirni olovga solib toblamasdan ham, bolg'a bilan urmasdan ham nimani xohlasalar qo'llari bilan shuni yasay olar edilar. Ibrat va xulosa. Har bir ishni Allohga topshiring. G'am tashvishlarni ketkazadi.
garchi u temirdan qattiq bo'lsa ham. Allohga topshirilgan ish nazaringizda mushkul bo'lsa ham, u xamirdan qil sug'urgandek yengil ko'chadi. Avval o'zingga boq, keyin nog'ora qoq. Bir yigit yosh qizga uylandi. Urfga ko'ra yigit do'stlarini uyiga chaqirib mehmon qilmoqchi bo'ldi. U bozordan so'yilgan qo'yini go'shtini olib kelib, pishirib berishni kelinga buyurdi. Kelin go'sht pishirishni bilmasligini aytganida yigitni jahli chiqib, kelinni buyumlarini yig'ishtirib, "Menga mos emas ekansan" deb otasini uyiga yetalab bordi. Otasiga, "Qizingiz bir go'shtni ham pishirishni bilmas ekan. Pishirishni o'rgatib qo'yinglar. Qachon o'rganib bo'lganidan keyin olib ketaman" dedi. Otasi, "Mayli o'g'lim, ikki oyga qoldirib keta qol. Yaxshilab o'rgatib qo'yamiz" dedi. Oradan ikki oy o'tib, kiyov bola kelinni olib kelgani keldi. Qarasa ayoli har xil taomlarni pishirishni o'rganibdi. Xursand bo'lib qizni olib ketmoqchi bo'ldi. Shunda qizni otasi bozordan tirik qo'yni sotib olib kelib, "Qani bolam, endi shu qo'yni so'yib bersang, bir qizimiz ajoyib taomlardan pishirib bersa, yeb olib ketarsizlar" dedi. Kiyov bola umrida qo'y so'ymaganini aytdi. Shunda qaynotasi, "Otangga borib ayt. Senga erkaklikni o'rgatsin. Yaxshilab qo'y so'yishni o'rganib kelsang, keyin qizimni olib ketasan" deb aytdi. Ibrat va xulosa. Ayolingizni qanchalik kamchiligi bo'lsa, uni o'zingiz oshkor qilmay, to'g'rilashga harakat qiling. Avvalo o'zingizga boqib ko'ring. Loyiqmisiz? Futboldan bir ibrat. Shayx Sharoviy rahmatullohi alayhi huzuriga bir kishi kelib nasihat so'radi. "Hazrat, menga nasihat qiling. Men hayotga jiddiy yondasha olmayapman. Shunday nasihat qilingki, yuragimga yetib borsin. Lekin men omiy insonman. Balog'at ila aytilgan oyat hadislarga uncha tushuna olmayman." Hazrat aytdi, "Nimaga qiziqasan?" "Futbolga." Shayx nasihatga kirishdi. "Qaragin, odamlar vaqtini maroqli va choq o'tkazish maqsadida turli xil o'yinlarni o'ylab topishadi. Masalan, futbol. Unga jiddiy qonun qoidalarini kiritishadi. Unga amal qilmaslik mumkin emas. Ikki jamoa o'ynayotib, o'yinchilardan biri raqibning oyog'idan chalib yiqitsa va uni hakam ko'rmay o'tib ketsa yoki ko'rib ko'rmaganga olsa, yiqilgan o'yinchiga muxlislik qilayotganlar o'rinlaridan turib hakamni haqorat qila boshlaydilar. Birodar, nasihat shundan iboratki, futbol bu aslida bir o'yin edi. Lekin biz unga shunday qonun qoidalarni kirgizdikki, uni jiddiy qabul qildik. Jiddiy hayotni esa o'yin qilib yubordik." Tarjimon Ravshanbek Domla O'rinboyev. Dunyoni o'zgartirishga urinma. Qadimda bir katta davlatning podshohi piyoda uzoq yurishni xohladi. Yo'l o'ydin chuqur bo'lgani va uzoq yurgani sababli oyoqlari shishib ketdi. Ayollarga yurtining butun yo'llarini charamdan qoplama qilishga buyurdi. Lekin maslahatchilardan biri ajoyib fikrini aytib qoldi. U podshohning oyog'iga charamdan oyoq kiyim tikib berish edi. Mana shunday qilib oyoq kiyimlar kashf etildi. Ibrat va xulosa. Agar baxtli yashamoqchi bo'lsang, butun dunyoni o'zgartirishga urinma. Avval o'zing o'zgar, keyin asta dunyoni o'zgartir. Hakimning javobi. Bir yigit hakimni oldiga kelib aytdi. "Mening ichimda bir-biri bilan olishadigan ikkita bo'ri bor. Biri meni yaxshilikka chorlaydi, ikkinchisi esa yomonlikka." Hakim dedi, "Boqqaning g'olib bo'ladi." Xulosa o'zingizdan.